En tvishop slarpen programmes. Jag ska via snarkola chamas. En tvish love it all on a fade. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, ko'rib turganingiz Milliy telekanalda MTV Show dasturining navbatdagi soni. Assalomu alaykum, MTV Show ko'rsatuvini dunyoning narigi burchaklarida tomosha qilayotgan tomoshabinlar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlarni sevamiz. To'ppa to'g'ri. Hozircha Jensbek aldashni boshlagani yo'q. Shuning uchun biz MTV Show dasturini boshlaymiz. Mazza qiling, marhamat. Demak, har doimgidek aziz teletomoshabinlar, dasturimizni yana ajoyib yangiliklar bilan boshlaymiz. Agarda siz zamonaviy texnologiyalar ketidan yugurib, o'zingizga aqlli qo'l soatlardan birortasini xarid qilgan bo'lsangiz, hozirgi xabar aynan haqingizda. Bugungi kunga kelib, ancha ommalashgan aqlli qo'l soatlardan foydalanish Germaniya telekommunikatsiya agentligi tomonidan rasman taqiqlandi. Germaniya hududida. Nimaga? Sabab, shoshmang, undan oldin faqat bo'lmas ekan. Shuningdek, ota-onalardan bolalariga olib bergan barcha gadjetlarni yo'q qilish so'ralgan. Idora aqlli soatlarni taqiqlanganining sababi ular eshitish qurilmalariga tenglashtirilayotganidandir, deb izoh bergan. Demak, siz kelasizda, soatingiz qo'lingizda turibdi, bemalol kimdir gaplarini yozib olishingiz mumkin. Bo'ldi, shunday. Aynan shu sabab bilan taqiqlangan ekan. Germaniyada esa shaxsiy suhbatlarni yozib olish jinoyatga tenglashtiriladigan qonun bor. Shuning uchun shaxsiy suhbatlarni yozib olmaslik uchun, videoga, audioga yozib olmaslik uchun mana shunday qurilmalarga taqiq kiritilibdi. Lekin yaxshi bo'libdi bir tarafidan. Nimaga? Endi har kimni o'zining shaxsiy sirlari bo'ladi. Mana masalan, bolasi bo'lishi mumkin yonida, bolasini qo'lida nima edi, soat bo'lsa, hamma narsa yozib oladi-da, keyin sizning siringiz ham qolmaydi. Siringiz bo'lsa aytmang birovga, soati bo'lsa bo'lmasa. Yo'q, qattan bilasiz endi uni eshityaptimi, eshitmayaptimi? Shuning uchun o'rtoqlar, o'zbekistonliklar, siz ham agar smart soatlarni taqqan bo'lsangiz, iltimos yechib qo'yinglar, menga beringlar. Eng to'g'ri yo'li agar siringiz bo'lsa, buvizga aytganingiz yaxshi. Buvizda hech qachon aqlli soat ham bo'lmaydi, yozib ham olinmaydi hech narsaga. Hammada bor hozir. Buvimi, dadammi? Lekin noto'g'ri tomoni bor, buvilar hammasini eslab qoladi-da. Aqlli soat bo'lmasa ham. Keyingi yangilik. Argentinalik rassom Marta Minuxin Germaniyaning Kassel shahrida taqiqlangan 100 mingta kitobdan arxitektura installyatsiyasini barpo etdi. Kitobdanmi? 100 mingta taqiqlangan kitobdan. Ularni yoqib yubormasdan demak, hozir ko'rsatamiz. Shoshmasangiz-chi, bekordan bekor rasm chiqarib kelyapmizmi sizga? Mana. Mana bu installyatsiya 100 mingta taqiqlangan kitobdan yaratilgan bo'lib, har bir kitob alohida polietilen sellofan paketga o'ralib, mana shu ko'rinishda yig'ilgan. O'ziga xos ko'rinishda bo'lgan kompozitsiya Parfenon deb nomlangan. Zo'ru. Bu bilan ijodkor nima demoqchi bo'lganini albatta xulosa muxlisdan, xulosa tomoshabindan degan jumla bilan sizni bizga qo'yib bergan ekan. Tarixiy bino bo'libdi-da. Xullas, davom etamiz. Yaponiyaga borsangiz agar, yaponlar ham tez-tez kelib turadi O'zbekistonga, sizga sovg'a berishsa hech qachon ularning oldida ochib ko'rish kerak emas ekan sovg'ani. Sovg'animi? Qanaqa qilib endi uni ochmaslik? Bunda olib qo'yish kerak, uyga borib ochish kerak. Uyga borganda ochish kerak. Ochib qo'ysa nima bo'ladi? Ochib qo'ysangiz, u ham bilib qoladi ichida nima borligini, yoki siz quti bo'shligini bilib qolasiz. Yo'q, bu hurmatsizlik belgisi ekan, shuning uchun ularni oldida ochish mumkin emas ekan sovg'ani. Uyga borganda ochar ekan. Sani ertakda aytadi-yu, buni faqat uyga borganda och deydi-yu. Lekin uni yo'lda ochib qo'yadi ko'pchiligi. Ko'pchilik uni yo'lda ochib qo'yadi. Xuddi shunaqa. Buxgalteriyadan oylik olganingizda ham yo'lda ochib yurmang, uyga borganda oching. Shunda uyda ayolingiz bilan janjal kamroq bo'ladi. Bugungi dasturimizdagi eng so'nggi xabarlarimizdan biri va bevosita shu xabar bilan bog'liq insonni mehmonga taklif etganmiz. Studiyamizga 7-noyabr kuni, joriy yilning 7-noyabr kuni yurtimiz kinoteatrlarida O'g'ri filmining premyerasi bo'lib o'tdi va prokat jarayoni davom etmoqda va biz aynan mana shu film ijodkorini, film haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun studiyamizga taklif etganmiz. Kutib oling. Aktyor Abdujalil Mavlonov Film TV Show dasturi mehmoni, marhamat. Thank you.
Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Men ham xursandman. O'g'ri filmi haqida. Keling, birinchi bo'lib eng asosiy masalani hal qilaylik siz bilan. O'g'ri filmi haqida. Nima haqida bu film? Kimning g'oyasi asosida suratga olingan? Va siz kimning rolini ijro etyapsiz bu filmda? Bu O'g'ri kinosida bosh rollaman. Bu kinoda shu o'zi 4 yildan beri o'sha kinoga tushmayapti-da, o'sha oxirgi marta shu Azramet kinosi Arslon izdi kinosida tushdim. O'shandan keyin уже 4 yil tanaffus bo'ldi. Shu endi 2-3 ssenariy olganimda o'zim shu kinolarda o'qib unaqacha o'ynagim kelmadi-da. Nimaga? Hech kim otishmas ekan bu kinolarda. O'sha o'zimni ko'rmadim o'sha yerda. Maza qilmadim. O'shanda bitta kino sal yoqdi, endi keyin o'sha kinoga mayli tushmay qolqa o'zim olaman deb niyat qilgandim. Ha. Xudo xolisa o'zim ssenariy yozamiz. Yaxshi kino xudo xolisa qilamiz deb niyat qilgandim. Mana shu kinoni keyin ssenariysini o'zim yozdim. O'g'ri filmini ssenariysini yozgansiz. Ha. O'sha o'rtoqlarim bilan birga o'tirish maslahatlashib epizodlarni har bir joyxonada qilib. Bosh rolda siz ekansiz. Shunda siz o'g'rimisiz? Ha, endi shu bola endi onasini qo'lida shu yolg'iz bitta farzand bo'ladi. Onasi o'sha og'ir kasal bo'lgandan keyin majbur bo'ladi bu o'g'irligi. O'g'irlik qilishga, lekin bu bolani o'zi o'sha otasi yoshligida o'lib ketgan bo'ladi, o'g'irlik qilib o'lib ketgan bo'ladi. Ha. Ey shu bolaga baribir qanaqa deb yuqqan bo'ladi. Aytadiku, o'zi ani yuqadi endi. Lekin bu bola tashlaydi o'shani. O'g'irlikni tashlaydi. Ha, onasiga so'z beradi. Yetarlicha olib, keyin yig'ishtiradi. Shunaqa qiladi. Kerak bo'lganda olib turadi, keyin yig'ishtiradi. Yo, keling, kinoni oxirini aytib qo'ymaysiz. Hozir oxiriga yetib qo'yasiz. Ha. Hali kasi ham qilib bo'linmadi, o'shanga borib ko'raversin. Ha, borib ko'raveringlar. Hammasini esam o'sha ko'rganda bo'lishadi. Katta xarajat qilingan, sizlar borib ko'ringlar, tekinga aytib bergandan ko'ra 7000 so'm, 10000 so'm bilet turadi. O'zingizlar kirib ko'rganingizlar yaxshi. Ajoyib film. Haqiqiy hayotiy, hayotiy-ku, ha? O'zingiz hayot avtobiografikmi? Yo'q. Yo'q, avtobiografik emas. Yo'q, ba'zan shunaqa bo'ladi-da, aktyor rolni yaxshi ijro etgandan keyin o'sha obraz yopishib qoladi-da unga. Lekin bolani o'sha xarakteri, o'sha o'zimmi hayotiy qilib o'zimni o'ynaganman, lekin o'g'irlik qiladigan joylari meni hayotim emas. Uni o'ylab topdinglar. Ha, uni o'ylaganmiz, qo'shganmiz. Tushunarli. Demak, hammasi ham haqiqat emas. Borib ko'ringlar, hayotiy juda ham ajoyib film deb. Ijodingizni Bo'rilar filmidan boshlagansiz, agar kimdakim xabari bormasa, ijodlarni Bo'rilar filmidan boshlagansiz. Yo'q, Bo'rilarga umuman o'xshaydigan joyi yo'q. Janr qanaqa o'g'ri janri? 3 do'st haqida, o'tdi o'sha o'g'irlarda ham shu yoshligi, tarbiyali jihatlari, mana shunaqa hamnaqa urush yursa ham hamnaqa bo'ladi, o'lib ketgan shu o'rtog'izni ko'rsatiladi, mana urush. Action joylari bor, urush degan bayvik joylari deydi, qanaqa joylari. Sokin film. O'sha onaga, ona bola o'sha mehri, tarbiyali jihatlarini aytamanmi? Bitta meni sog'lig'im uchun birovni borib burnini qonatib menga harom pul topib kelmagan deydi ona. Mana 4 yil tanaffusdan keyin ijodingizni yana boshlagan ekansiz. Bundan keyingi oldagi nima deydi, rejalar qanaqa? Qanaqa filmlar olish niyatdasiz yana? Xudo xolisa, shu yaxshi niyat qilib yuramiz, yaxshi kinolar olishga. O'g'ri degan film olamiz endi, Milisa degan film olamiz. Kamalek bo'ladi. Yo, so'rayotgani Jensbek so'rayotganiga sabab tanaffusdan oldin esimizda bor, siz qo'shiqchilik sohasida ham o'zingizni sinab ko'rgansiz. Kliplaringizni ko'rganmiz o'sha paytda televideniyada. 4 yil tanaffus paytida sizlar na yangi qo'shiq, na yangi film nafaqat biz hech kim ko'rmadi va mana katta tanaffusdan so'ng hozir o'g'ri filmini taqdim etdingiz. Qo'shiqchilik sohasidami yoki film kino sohasidami, qaysi sohadan ko'proq borish niyat bor hozir? Kinodan, xudo xolisa. Kinodan. O'zi men san'at shunaqa narsaga men o'zim bildimda, men yoshligimdan qiziqqanman. Mana shu shu Bo'rilar kinosi 10 yil oldin olingan bo'lsa, u kinodan oldin men o'zi shu 2-3 qo'shiqlar chiqargan edim, kliplar o'sha payt aylangan. Keyin shu kinoga Bo'rilar kinosini oldi,
او کینو دن که اشه کرگم سن کینو مستخده گلچه خرشان خلوه بلن بورلر اکی اوچ بورلر اکی بورلر بر بورلر اکی قوغن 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 تغره ایتیز اینده اوینمده ایرم سبب لگه کاره چون سده چکمده که گلم مالده گلم 7-8 یل بولده او فیلم گیا 7 یل ما شخصوده مچانو ببلن برگیم شخصوده مچانو ببلن که کریالی کلن نالده دردانه تولگانو سرلیق یعنی گلم گیا هم دردانه پرمو سرلیقه ای اغره گیا دردانه پرم دیمک اگر باشق ریسیور لده قزقش بسه بیمالال چونکه این دمده حاضر کینو یونالجون تن لیمان دیبتله رسمان یوکی حالا خوشتری که قید شم بولش ممکن یا این خواست کینو اونی لخ دا خالصه اون دا قرگنده ایجاد کار آدم ایچه دیگه ایتا دیگه این گپ لرنه ایچه دیگه ایتا دیگه این فکر لرنه اوزن دنیا قرشنه قیس یول بلن اونگه قلعی بوسه اوش یول بلن خلقه یت کردش که حرکت قلد ده خوشتری ده قلعی بوسه خوشق بلن کینو ده قلعی بوسه کینو بلن بعض ده ویده اتر ویده گلرگه ایتا بیرده بولده مثال چون هر خلی یولو بارده اونی هم یتکزشنه چون اینچون حاضر سیزگی کینو بلن یتکزش کلای بولد کنه کن بیمال حاضر سیزه ینگی فیلم لانو کتب قلمز اغره حقیده هیچ نرسه ایتی برمدیز بونی چون سیزگی رحمت بس کینو گه بارد تاماشا قلمز البته بگون ایسه دستورمز مهمان اغره فیلم ایجادکارلردن اکتیور عبدالجلیل مولانوف بولدلر سیزگی کت رحمت فیلم حقیده برگن معلومات لریز چون مز البته بارب کورمز فیلم عجایب صحبت بوده. جدی هم زور صحبت بوده. بطور کینو نهیت بیار قایق حالی. اوره؟ بطور کینو نهیت بیار دند خنک کردم از اونو. آهی اند بار کردم از ده. جدی هم خوش چاق انسانه گله لکن. مایلی اند اکنچی مهمان کتور میلی. اکنچی مهمان ماز البته اکنچی مهمان ماز. امتی ویژه دستور نیه نبر مهمانه. بویل ایجاد نباشه گنج نقد 10 یل تولگان صنعت کار. عجایب اکتریس شخصاً مجان و امتی ویژه دستور ده مرحمت کتبالی. السلام علیکم خوش کیپ سس. السلام علیکم رحمت. جنس بیک سلام نشین. سلام علیکم. سلام علیکم. بودن؟ یه میان باید سلام نشیب سورش یاندم. سویی چون حاضر ناکلی بوده تو یه نه سورش بروش. آه بود تو شنار لی دیمک شخصا ده اول انبار سس نی ایجادی زگه 10 یل تولش مناسبات بلند تبریک لیم از و من با آلکشلر خم مس سزگه جنس بیک. رحمت. 10 یل 10 یل سس نه 8 یاشی زد باشته گم مس ایجادی زد. 18-18-da. Yo, hozir albatta. 21, menimcha 21-22 yoshimda boshlaganman birinchi filmda suratga tushishga. Lekin juda ham xursandman shunaqa eslab turganingizga. Endi harakat qilamiz eslab yurishga, chunki shunga oylik to'lashadi. To'g'risini aytadigan bo'lsak, sizni muxlislaringiz juda ham کوب و اولار هر سفر سورش شده بزدن نمیگه شخص دادم اتچانم من چاقر میابسله نمیگه چاقر میابسله آخره یاز پشش تو بزدگی 10 یل بود بیو ایجاد کرد. اوش دیگه بیام ولار رحمت ایت چیز ممکن چون اولار جدیم کوب چیلگه کن. البته رحمت همه مخلص لرم یه. بودم. بود. بود. عجایب. کت کن رحمت دیم که حاضر اکران کارسته بیشتر آدم خرسان بوده. یکی 5 میلیون. یکی 5 میلیون. ایران تر. من آنقدر بلمیم. جادیز 10 یل آلدم. باش دیگه نیست. ایلک فیلمی است. کیس فیلمی است دم؟ البته اسم دا آپریل ماه فیلم بگن زیبون آبروز بگن اشلگیم زه. هیچ کجان بو فیلمو اونت میمان. البته چونکی اوزا هیچ کجان اکتریس بولش نه یکی ارزو کولش نکم اگم من برنش مرتا من علیشر نوای تئاتر گورگم من کورس دوشلرم بلند سپتACLE گورگم چون سپتACLE دنکین من زلفخور مسافر دنیا رژیسورم سکورب ازبیک فیلم گه تاکلیف کجند ل پروبات افشارش چون لیکن اش پایت پروبانو تول مادم نیگه کی من شش می سس چون چه تئاتر گی سپتACLE تماشا کجیان باردیز و سس زلفخور مسافر چه کرد لکاستینگه کورب پروبه تابشرگیان چاقردلم. من 5 سال دارم مرد سپتACLE گورگان بارم من تئاتری. چیکیم خاله چای خانه گم چاقرگیانیم. اش نخواب بترد. بترد. هم مگه هر خرده میگه. خوش کین. اتومبیل دیسکاستینگ دنده مگه؟
Chunki menga nima deyishgandi, o'zbeklarga o'xshamaysan deb, lekin juda ham xafa bo'lganman, nimaga o'zbeklarga o'xshamas ekanman, lekin mayli o'tib ketdi. 3-4 oydan keyin mana Zibo Navruzov degan rejissyorimiz ko'rib, probaga chaqirganlar, probani o'tdim va debyut rolim o'sha aprel-may filmida bo'lgan. Qiyin bo'lganmi rasul? Yo'q. Aprel mayda ishlash qiyin bo'lmagan, balki Zibo Navruzova ayol bo'lgani uchunmi bilmadim. Lekin men bilan ishlab juda ham ko'p yordam bergandi. O'shaning uchun qiyin bo'lmadi. Lekin boshqa tomondan olib qaraydigan bo'lsak, oilangizdagi yagona aktrisa emassiz. Bobongiz, oyingiz san'atga yaqin inson. Qanaqa san'atga yaqin? San'atga hayotini bag'ishlagan insonlar. Shu joydan ma'lumot, Bayram Matchanov O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti. Mening jigit vaqtim, sening qiz vaqting degan ashulani birinchi aytib chiqqan inson bo'ladi. U insonni juda ham ko'pchilik hurmat qiladi va shu kungacha Bayram Matchanovning qo'shiqlari hit darajasida hali ham kelyapti. Rahmat kattakon. Lekin siz men aktrisa bo'lish niyatim yo'q edi, deyapsiz. Shunaqangi oilada tug'ilib, yashab katta bo'lib nimaga? Chunki esimda yo'q, yoki 8-chi yoki 9-chi sinfdan boshlab har doim yurist bo'lishni orzu qilganman. Lekin mana yillar o'tib, balki hamma orzularimiz amalga oshishni kerakmasdir. O'x. Mana, yaxshi gap bo'ldi. Aforizm Instagramga yozib qo'ysangiz bo'ladi hozir. Balki hamma orzularimiz ham amalga oshirish kerak emasdir. Yozib qo'ying kim aytgan. Yo'q, men yozib oldim. Ha, Shahzoda Matchanova. Yurist emas. Diplomat emas. Diplomat emas, yurist emas deb yozib qo'ysa bo'ladi tegiga. Hozir afsuslanmaysizmi? Yo'q. Chunki kino dunyosi bu juda ham boshqa dunyo. Ko'p narsa bergan kino sohasi, albatta faqat yaxshilik. O'shaning uchun hech qachon afsus qilmaganman. Balki ota-onam afsus qilganda, ayniqsa otam. Lekin men yo'q. O'ylaymanki, sizning yutuqlaringizni ko'rib otangiz ham afsus qilmasalar kerak. Hozircha ham. Hozircha ham. Mana hozir aytdik, aldaganimiz yo'q. Sizni muxlislaringiz juda ham ko'p deb. Haqiqatda ko'chi qo'ydi. Tanib turishlari tabiiy hol. Erkak kishiga endi yaxshiroq, misol uchun bizni tanib qolishsa, o, qalaysan deyishadi bo'ldi. Jensbek tanib qolishsa, bayram yilda bir marta bo'ladi. Sizni tanib qolishganda, chunki qiz bolaga munosabat baribir boshqacharoq bo'ladi. Eng noqulay vaziyat. Eng noqulay vaziyatda sizni tanib qolishgani. Eslay olasizmi? Bir marta shunaqa bo'lganki, ko'chaga chiqib, makiyajsiz tanib qolganda, rasmga tushishni xohlaganda. Rasmga tushgansiz? Yo'q. Tushmayman. Nima dedingiz shunda? Kutib turingman, hozir bo'yam chiqaman dedingizmi? Yo'q. Uzr, vaqtim yo'q deb yugurib ketganman. Xafa bo'lishgani? Demak, kimdir siz bizni agar ko'rayotgan bo'lsangiz, Shahzoda Matchanovadan rasmga tushaylik deb iltimos qilganingizda vaqtim yo'q degan bo'lsa, biling, sabab boshqa narsada bo'lgan o'sha kuni. Bir kun kelib o'sha joyda poylab turing, bo'yanib chiqarlar va rasmga tushasiz. Lekin bu narsa albatta esimda yo'q. 4-5 yil oldin bo'lgan, hozir makiyajsiz chiqish uyalmaymiz kinoda ham. Kinodagi obrazlaringiz maktab o'quvchilari, yuqori sinf o'quvchilaridan sekin-sekin yoshlari ulg'ayib boryapti. To'g'rimi? To'g'ri. O'zingiz ataylab shunaqa tanlayapsizmi yoki rejissyorlar shunaqa ko'rishyaptimi sizni? Bilasman, yosh qizlarni javobsiz sevgi ko'rsatish, yig'lab o'tirib, odam bu bolaga erga tegishga ruxsat bermadi, shuni ekranda ko'rsatib, o'sha charchaganman, to'g'risi. Bu yoshdan o'tganmiz deb o'ylayman. Qiziqmas aktrisa sifatida. O'shaning uchun hozirgi paytda faqat boshqa darajali rollarni izlayapman. Obrazlaringizni ko'radigan bo'lsak, salbiy personajlar ham, ijobiy personajlar ham bor. O'zingiz qanaqa deb o'ylaysiz? Sizda ko'proq salbiy personajlarmi yoki ijobiy personajlarmi? Ko'proq salbiy personajlarni o'ynashni yaxshi ko'raman, chunki salbiy obrazlarda ko'p ishlash kerak. Harakatlar, har bir dvijeniyalarni o'ylab nima qilish kerak. Yaxshi bo'lishini hamma qila oladi, menimcha. Lekin salbiy obrazni o'ynash, menimcha, hammaning ham qo'ldan kelmaydi.
Demek siz hamma yaqinda kimidigan ishni qilgan aktrisasiz. Chet eldagi ijodingiz haqida gaplashadigan bo'lsak. Chet eldagi Gollivud emas-ku? Qirg'izistonda gapshagan serial. Xo'sh, qanaqa tushib qolgan su yoqqa? Aylangani borsiz serial olinayotgan ekanmi? Yo'q. Serialning prodyuseri va rejissyori Toshkentga kelganlar. Aktrisalarni tanlagani uchun bizani prodyuserimiz Avaz aka degan prodyuserimiz chaqirib chaqirganlar, proba topshirib o'tganman. Hozir ko'rsatuvimiz so'ngiga qadar Shahzodani uyg'otib olamiz. Uzoqlashmang. Xo'sh. Demak, kasting Toshkentda bo'lgan, O'zbekistonda. Siz hamda bilishim bo'yicha Sitora Farmonova kastingdan o'tib ishtirok etgansiz. Nimaga aynan O'zbekistondan aktrisalarni tanlashgan yoki O'zbekistonlik qizlarni obrazi bo'lganmi? Chunki bu proyekt O'rta Osiyoni xalqlarini birlashtirish uchun yaratilgan. Chunki o'sha serialda nafaqat o'zbeklar, ruslar, qozoqlar ishtirok qilganlar. Mana syomka jarayonida nimalar bo'ladi? Bemalol o'tirib Xo'sh, nimaga sizlar hamma ishlayotgan paytda ovqatlanib o'tiribsizlar? Chunki qorni ochdi-da. Qorni ochdi. Men har doim o'ylayman, kinoda turadigan yeguliklar haqiqiymi yoki plastmassavimi? Yo'q, haqiqiy. Hammasi haqiqiy. Konechno. Dubl bo'lganda tugab qolmaydimi? Shunaqa ham bo'lib turadi. Lekin har doim xudojniklarimiz qarab turib, ahrona qilib turadilar. Men yana bitta rasmni ko'rdim. To'g'risini aytsam, kinoni ko'rmagan edim. Hozir gapirib berasiz degan umiddaman. Nima haqida? Sizga juda ham yarashgan bu kostyum. Xo'sh. Hey, bu menimcha kimga qasd qilish arafasida turibsiz? Bu qisqa metrajli film olganmiz. Qoraqalpog'istonda Mangulayim obrazini ijro qilganman. Qirg'iz legenda. Qirg'iz dostoni asosida. Lekin sizga juda ham yarashar ekan. Haqiqatdan ham juda ham yarashar ekan. Ko'zda jahl ham bor. Mana orqadagi qizdek unchalik emas, sizga juda ham yarashgan. Yo'q, hammaga yarashgan, agar ko'rib turishgan bo'lsa xafa bo'lishmas. Dom dia rusalak. Yolqin To'ychiyev. Yolqin To'ychiyev. Bu Yolqin To'ychiyev bilan ishlagan birinchi ishingizmi? Birinchi ishingiz. Birinchi ishim, keyin yana bitta картина bo'lgan, lekin o'sha Dom для русалок birinchi ishim. Demak, hozir Dom для русалок kino haqida gapirib berdingiz. Uni yo'nalishi ham, janri ham o'zbek filmlaridan ancha yengil qilib aytadigan bo'lsak, yiroqroqda. Qanaqa? Uzoqroqda. Siz ko'nikkan filmlardan ko'ra boshqacharoq. Shunaqa desa bo'ladimi? Qiyin bo'lmaganmi? Qiyin bo'lgan albatta. Chunki bunaqa rollar birinchi marotaba o'ynashim. Salbiy obraz, salbiy qahramonim, lekin yoshlarni qiyin bo'lgan. Qiyin bo'lgan. Ajoyib. Demak, qiyin bo'lgan. Nima qilasiz, ortiqcha savol berib? Qiyin bo'lgan juda ham. Yana bir bora sizni ijodingiz 10 yilligi bilan tabriklaymiz. Sizdan ajoyib rollar kutib qolamiz. Salbiymi, ijobiymi, me'yoriga yetkazib ajoyib yaratilgan obrazlarni kutib qolamiz sizdan va yana bir bora olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Ana endi siz bilan kichkinagina konkursimiz bor. Chunki boydan beri rosa qiynadik sizni, endi yengil konkursga o'tsak ham bo'ladi. Kayfiyatingizni ko'tarib, ana undan keyin sizdan xayrlashishimiz mumkin bo'ladigan bo'lardi. Demak, MTV show davom etadi. Biz esa Shahzoda Matchonovani studiyamiz markaziga taklif etamiz. Marhamat. MTV show davom etadi. Hozir biz 10 yillik bilan, ijodni 10 yilligi bilan tabriklaymiz Shahzoda Matchonovani va ataylab ajoyib konkursga taklif etdik. Demak, sizlardan talab etiladigan narsa juda ham oddiy. Har bitta stakanda ozginadan suv bor, ichimlik bor. Shu ichimlikni ichib, stakanni qo'yib aylantirish kerak bo'ladi. Nimaga har doim sizga o'xshaydi? Men uyda mashq qilaman. Siz o'yindan beri siz operani mashq qilasiz, men buni mashq qilaman. Aylantirib qo'yib, keyingi stakanga o'tishimiz mumkin. Kim birinchi bo'lib tugatsa, o'sha g'olib. Mayli. Tayyor bo'lsangiz boshladik. 1 2 3 boshladik. Yo'q, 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 Shahzoda. Bunaqasini qo'yib, uni aylantirish kerak. Voa. Boshqatdan. Da, pustim, siz.
Xo'sh. 1-2. Voy. Vo! Birinchisi o'xshadi, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, Jensbek. Bu nima edi bu? Suv. Nimaligini aytmaymiz, nimaligini aytmaymiz. Suv, xo'sh. Tezroq o'tsangiz, kengisini ichishingiz mumkin. Ketdik. Siz пока buni ichib turing. Bering. Xo'sh. O'xshamayapti-ku? Yo'q. Jensbek. Bo'ling. Чуд. Во, мана? Мана. Хош. Гап болушу мүмкүн эмес. Кеңиси. Болин. Хош, яна бир марта. Ва! О, гап болушу мүмкүн эмес. Гап болушу мүмкүн эмес. Кеңиси. Ахыргысы калды. Жинисбек бар кетип келетти. Xo'sh, Jensbek, siz navbatingiz. Xo'sh. Bittada. Yana bittada, keling, yana bittada. O'xshamadim. O, o'xshadi. Gap bo'lishi mumkin. Mana, tabriklasak bo'ladi endi. Haqiqatan olqishlaringiz. Shahzoda Matchonova konkursda g'olib bo'ldilar, o'zingiz ko'rdingiz. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Jensbekni xursand qilishga harakat qildik qo'ldan kelguncha va shu o'rinda MTV Show dasturining yana bir soni o'z yakuniga yetyapti. Jensbek, aziz tomoshabinlar, sizlar bilan xayrlashamiz va kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deymiz. Mirshakar, qani, nimamiz bor endi? Shahzodaxon, yana bir bora tabriklaymiz ijodingiz 10 yilligi bilan. Sizlarga esa xayr, salomat bo'ling deymiz. Sog' bo'linglar. Siz bilan repetitsiya qilsak bo'ladi yana. Yuragim tilmaysan, nega ayt demaysan hech bir so'z. Yoki ataylab zinmaysan, gumon qilma so'zlarim bari rost. Mana de, qancha azoblarni chektim sanni de. Mana de, o'zganlarga boqma aslo, dardim tingla bir bor o'yla, befarq bo'lmasdan. Nimasi bu shuncha azobimga shu, sevdim deganimda xas, daholimni qara bir bor qara. Bu nimasi bu shuncha azobimga shu, sevdim deganimda xas, daholimni qara bir. Bora mani darddan etkin xalos. Sevgimizning osmonida birga baxtli taylik parvoz. Mana de, qancha azoblarni chekdim sanni de. Mana de, o'zganlarga boqma aslo, dardim tingla bir bor o'yla, befarq bo'lmasdan. Nimasi bu shuncha azobimga shu, sevdim deganimda xas, daholimni qara bir bor qara. Bu nimasi bu shuncha azobimga shu, sevdim deganimda xas, daholimni qara